Hayot ko'p qiziqda, o'ylab ko'rsangar. Sezmay ham qolasan yoshing ham o'tar. Bir kuning quvonchu, bir kuning g'amli, hali bizni oldinda ko'p sinov kutar. Ovoramiz barchamiz mol dunyo quvib. Tongni tong tunni tun demay yugurib, yashashdan maqsad ne, manzil qayerda, bir o'ylab qo'yaylik bo'lmasdan g'oyib. Zamon zayli deya bahona qilsak, oyoq qolib bu kunda til bilan yursak, or nomus, vijdon, sadoqat yo'qdir, eh, oxiratda holimiz voy bo'lsa kerak. Meros uchun aka-uka bir-birin sotsa, opa singil qarg'ishi ignaday botsa, nafs va hasadga qul bo'lib olsak, qani edi endi bular bizga as qotsa, ona zamin ham hayron bizlardan bugun. Vahshiy bo'lib ketganmiz yirtqichdan ustun, hammasi hisobli bilamiz albat, hali imkon bordir o'zgarish uchun. Dunyoga kelamiz bir bora biroq, bugun zo'rmizdir lekin ertaga tuproq. Bog'larmi, jarlarmi, joyimiz bilmam, ertayu kech mazalar meni shu so'roq.